Ey, go'sht qoldi. Yo'ling kuchli pishyapti menga. Qo'ydim. Yeylarmi? Uni qo'yib yuboringchi, isitib pishsin. Bak, shunaqa yaxshi. Yeb bo'lganingizdan keyin pishmabdi deyishingizni qarang. Qorin to'ygandan shu bo'lyapti. Yeb qo'ying. Yedim. Ala tog'amga. Nima? Go'sht. Shashlik. Yo'q, buni yeb qo'ydim. Uchta qop yeb qo'ylar deyapman. Go'sht ham bo'ladi. O'tib yuboramiz. Qiymat aytish kerakda, yoshi katta odamlar avvalo biz yemasak ham sizlar yeyorasizlar deyish kerakda. Nima kerakmas demasdan. Qiymanimi? Ha. Albatta. Bu so'radingiz, yoshi ulug' deb so'radingiz zaten siz. Ha, bo'pti, olaver 10 ta deydimikin debmanda. 10 ta? Ya yoshi katta mendan so'ramaysan deb dadaga do'ng qarang, bu sotib qo'ying unga. Hammasini yeb qo'ydim deydi. Menga yaxshi pishyapti-da. Tiniq. Chiroyli, Anaqa yeydiganlar. chiroyli gaplashamiz. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Meniki ham. Прямо bo'lyapti. Ikkita bo'ldi, og'irlik qildi. Bu onasi demasa. Qanaqa bir nima chortoqli desangiz bor.